Ular yo'g'im qayerda bo'ldi? Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Ko'rmisan? Oqizma mishig'ingni, bor, tovuq katakka kirib tuxumni olib chiq, sarig'ini qo'yamiz. Ona, man qo'lim qayryapman. Nima bo'ldi? Polvonim ehtiyot bo'lmaysanmi? Qani, qani, ko'ray, hozir rentgenga olib boramiz, bolam. Ona, tuxum sarig'idan bog'laylik. Tuxum sarig'ini boshingga bog'lagin, tushundingmi? Rentgenga olib boramiz dedim. Rentgenga ketamiz. Man ketdim, koptogim olib kelaman. Ha, ehtiyot bo'l, bacham. Mana raketga olib keling. Ey, mollaga suv berib kel. Bachokni ham to'ldirib ol. Ikki etak bet o'rib qo'y. Zalda olib berib qo'yish kerak. Yerni ham oldi. Hozir ukam ichmaymansizlar-ku. Ha? Ko'ylagingga nima qildi? Futbol o'ynab yiqilib yirtdim, urishmaysanmi mani? Yangi ko'ylak olib beraman, bacham. Aylanib ketay, polvonim, nashsat senga. Ho, nashsat, men yaxshi ko'raman buni. Nima degandim sen palazga? Ha? Nima degandim? Tinchlikmi? Buningizni bir hafta oldin kiyimini yuvib bergandim. Qarang, kir qilib tashlagan. Jang! O'ylamagan.